Ey Xudoyim, xuddi sobiq erimga o'xshar ekan. U erta qarigan bola. Doktor Ross u uzoqqa bormasligini da'vo qilyapti. O, yoshing nechida? 7da, lekin qari ko'rinaman. Xudo yorlaqasin. Benjamin, avval ko'rganimdan sog'lomroq ko'rinyapsan. Xayrli kun, Fuller xonim. Oldin ko'rganimda maxluqdan farqing yo'q edi. Buvi, qarab yuboring. Qani, oldimga kelchi. Bu meni nevaram Deysi bo'ladi. Uning moviy ko'zlarini unuta olmayman. Salom. Salom, kapitan. U qari, menga to'g'ri kelmaydi. Ahvolingiz qanday, bobojon? Unutilmas oqshom bo'lgandi. Bunday quvvat qayerdan kelgan? Biroz dam olib olay. Qolganlar qarib ketayotgan mahal men borgan sari yosharardim. Sen 1918 yilda tug'ilgansan. 49 yil bo'ldi. Men esa 43 yoshman. Biz deyarli tengqurlarmiz.